Birinchi kadr kirdi. Siz ayting endi. Ikkinchisi nima edi o'zi? Hammaga salom yaxshilar. Bugun sizlar bilan iPhone 13 Pro olish haqida gaplashamiz. Pullaring oshib toshayotgan bo'lsa ham, birinchi raqamli iPhone sifatida men sizlarga iPhone 13 Pro ni tavsiya qilaman. Bu telefonni ishlatayotgan odam sifatida o'zim ukam mehmonga chaqirganman. Rahmatjon bir necha yillardan beri iPhone 13 Pro ishlatadi. Bu telefonni olish haqida ijobiy 5 ta, salbiy 3 ta tavsiyalarni beramiz. Ijobiylardan boshlaymiz. Har doimgidek birinchi tavsiya o'zgarmas va yangilanmas dizayn. Har doimgidek eskirmagan, o'zgarmagan, yangilanmagan dizayn. Telefoningizda oling. Tugadi. Ikkinchi sababga keladigan bo'lsak, Yorug'lik tezligida ishlaydigan Super Retina 120 Hz ekran. uchinchi sababga keladigan bo'lsak, professional darajada video oladigan insonlar uchun pro rejimdagi kamera, ya'ni kinoeffekt bor, 4K bor, portret rejim joyida, televik bor, makro rejim bor. Xullas, oddiy ishlarni bajarish uchun yetarli darajadagi kamera. To'rtinchi sabab nima edi? Narx. Hozir olishimiz mumkin bo'lgan eng shokolad narxdagi telefon aynan 13 Pro. Xolos, 15 Pro ishlatyapsizmi, 13 Pro ishlatyapsizmi, 14 Pro ishlatyapsizmi, quloqda turishi deyarli bir xil. Mana shu rangini tanlaytirgan bo'lsangiz, даже 15 Pro dan ham chiroyli. Eng asosiy sababini keladigan bo'lsak, akam bermadi. Yo'q, aka. Bola xayolni chalg'ityapti. 5 sabab. 5-sababga keladigan bo'lsak, Akam 14 Pro bermayapti. iloji 13 Pro ni ishlatish kerak. Majburlikda. Xo'p, salbiy jihatlariga keladigan bo'lsak, biroz lekin anchagina eskirgan lighting zaryadka. Salbiy sabablarni keyingisiga kelib to'xtatirgan bo'lsak, eskirgan batareyka. Yillar davomida bu telefonlarda o'zi yaxshi saqlanishidagi batareykasi qolgan yo'q. Deyarli 70 dan pastini topsangiz bo'ladi. 70 dan yuqorisini ham yoki 80 dan yuqorisini ham topsangiz bo'ladi, lekin o'sha batareyka almashgan, telefon ochilgan bo'ladi. Xo'p, oxirgi salbiy sababiga keladigan bo'lsak, har doimgidek bu telefonlarda azaldan kasali bo'lib keladigan cholka. Cholka unaqa darajada katta emas, lekin sezilarli. Agar mana shu sabablar sizni ustirayd qilayotgan bo'lsa, hozir olish mumkin bo'lgan eng chiroyli narxdagi aynan iPhone 13 Pro desak ham bo'laveradi. Mana Shepim bir necha yillardan beri ishlatishadi. Umuman 14 Pro ga o'tganlardan keyin ham nima deysiz? Umuman farq sezmadim. 15 Pro ishlatib ko'rishda ham baribir Farqi yo'q. farqi yo'q. Tagini kesam, tagidan kesam ham bermadim deydi. Xullas, bu fikrlar ikkalamizdan qaysi Pro iPhone da olish bo'lsa, har doimgidek sizdan sog' bo'lasizlar. Salomat bo'lasizlar.